Shuning uchun bu yoqqa kiramizda attach qilamiz. Ya'ni nuqtachasini qo'shishimiz kerak. Nuqtachaga o'tamizda, uni olamizda, belgilab, weld qilamiz. Weld bo'lmadi, mana buni ko'taramiz. Ichi bunaqa bo'lgan bo'lsa, ana to'la bo'lsa, nima bo'ldi? Xatosiz bo'ldi bu. Tushundingizmi? Extrude shart emas. Ya'ni endi biz bitta shakl chizamiz. Line olamiz. Masalan, bizda al patologlarni ham chizamiz. Tushunarlimi? Shunaqalar qo'shib. Masalan, bunaqa shakl chizamiz. Tushunaymi? Uyni tagi. Mana endi bu yerga kiramizda nima olamiz? Sweep. Pick, use custom pick, shift qilamiz. Ana endi bu yoqqa buni tanlaysizlarda, mana bunisiga o'tib, oxirgisiga o'tib, buni tanlab, kichkina qilsak nima bo'lar ekan? Bu kichkina bo'lar ekan. Buni o'zini pick qilamiz. Endi qanday bo'ldi? Yaxshi. Mana endi, masalan, bizda bunaqasi bor. Aytaylik, bitta shaklcha bor. Mana. Endi bunga ham nima qilamiz? Sweep. Use custom pick jig qilamiz. Tushunaymi? Endi bunga symmetry degan modifikator beramiz. Symmetry. Y bo'yicha olamiz. Masalan, simmetriyani ichiga kirib, mirrorni olamizda buramiz buni. Qaysi bo'yicha ekan? Simmetriya kerak emas ekan hozir. Convert to editable polya qilib olamiz, keyin simmetriya beramiz. Bo'lmasa bunga ta'sir qilyapti hozir. Tushunarlimi? Simmetriya beramiz. Mana o'chiramiz. Endi buni nima qilamiz? Qilmasak ham bo'lagan, mana bu yerda adashibmiz. 45 gradusga buramiz. Tushunaymi? Convert to editable polya qilasizlar, masalan, mana bu joyi bilan bu joyini tanlab, masalan, devorni tushirishimiz mumkin. Shunday bo'ladimi? Xohlasak, bu tomonni tanlab, nima qilishimiz mumkin devorni. Keyin masalan buni tanlaymizda, masalan mirror qilishimiz mumkin. Mirror Z bo'yicha. Copy qilamiz. OK deymiz hozir. Buni qilib attach qilamiz. Masalan kerak bo'lsa, tushunarlimi?